Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog' salomat yuribsizlar. Sizlar bilan shu har doimgidek man kamera Bobur Egambergenov. Do'stlar, bizlar shu o'zlarimizni chiqishi sitemizda ochilgan Yulduz supermarketga keldik, do'stlar. Xudo xohlasa, sizlarga hozir yangiliklarni tushuntirib boramiz, do'stlar. Bu yerga qishki narsalar keldi dedilar. Hozir hammasini ko'rsatib boramiz. Sizlardan video boshida so'raydigan narsam shu: like, комментария, подписка. Biza xudo xohlasa kech bo'lishiga qaramasdan sizlar hozir обзор aytib boramiz. Asa videomizni o'tirib bermay oxiridan ko'ringlar, do'stlar, и qarindosh to'g'onlarga jo'natib qo'yinglar. Kelsa Behruzbek aslan ko'rsatib boramiz. Do'stlar, oldin o'zini ko'rib tursa, bu yerda mashina qo'yadigan joyda umuman problema yo'q. Xudo xohlasa, парковка da hozir sizlarga ichon taraflarni ham ko'rsatamiz. Gap Behruzbek. Yana video qarang, video nima deydi? Xudo xohlasa, birinchi chiqishimizda ochilgan Yulduz supermarket bo'ladi bu, do'stlar. Avval shaxsan man jo'ralarim "Neda ustan, jo'ra?" deydi. Shu man Yulduz do'konlar oldindaman deydi, do'stlar. Hozir nedaman bilasizlar? Shu man shu Yulduz supermarketda oldindaman, to'g'rimi, Behruz? Asa gitdik, inshalloh ko'rsatadi. Bugungi operatorimiz aytgancha aytib o'tadi, shu Yulduz do'konni egasini aqti qilib olasan. Ya, Behruzbek, xudo xohlasa. Ya. Ya Behruz, bismillah. Do'stlar, manzaraga qaranglar, nima deydi? Ya Behruz, bu yerda yana nima deydi, kassa bo'ladi ekan. Xudo xohlasa, bu tarafdan ko'rsatib boshlayveraman. Bu taraf свет bor ekan, bunday. Bu yerda мусоровка deysizmi, nima deydi, утюг deysizmi, Tefal deysizmi, turli modellari bor, do'stlar. Behruz yaqinroqdan ko'rsatib beradi. Ne? Yomon emas, do'stlar. Narxlar ham yozilib turibdi, bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, umuman problema yo'q. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi, do'stlar, bizlardan ko'rsatib berish sifatini umuman gap yo'q, do'stlar. Bu yerda hozir soat 3 bo'ldi. Soatimiz почти 6 bo'ldi, lekin bu yerda hali odam to'xtamay turibdi, do'stlar. Bu reklama endi manimcha bir reklama zarur deb o'ylayman men. Shundan endi biz sizlarga ko'p odam qiziqdan beri endi. Shunisi sizlarga ko'rsatib berib turibman. Kelasa Behruz mandan ko'rsatadi. Bu tarafda nima deydi? Кастрюлька degan desangiz shunday narsalar bor. Bu yerda mana narxlari bilan yozilib turibdi. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. И bu tarafda shu onalarimiz sevadigan chinni buyumlar deymiz, nima deymiz? Shunday tovoq chanoqlar bor. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi, bizlardan ko'rsatib berish. Ko'rasiz, shu ming marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan afzal, hurmatli obunachilar. Bu tarafdan ko'rsatib ber, Behruz. Ya. Hozir odamlar qaranglar, do'stlar, umuman gap yo'q lekin. Ya do'stlar, shaxsan o'zim aytdi. Xudo xohlasa, birinchi chiqishimizdagi birinchi supermarket bo'ladi, do'stlar. Bu yerda nima deydi, ko'kmara idishlari shu trenddagi bu yerda ham shunday кастрюлька lar, xudo xohlasa, va pichoq deysizmi, bu yerda hamma narsalar bor. Bu nima bu, Behruz? Bu? Yo qishda o'ynatib tushmashmi? Bu gap yo'q lekin bular. Bunday narsalar bor deb o'ylamadim man bu yerda. Hamma narsa bor kishilar do'konda. Mandan boshqa. Bu yerda yana do'stlar ko'rib tursa, dilim yarashmay qoldi, do'stlar. Alashtirmaysizlarmi? Chiqishida ochilgan. Men bilmay shu. Ko'zlarim ishonmay turibman, do'stlar, xullas. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda ham shampun deysizlarmi, soda deysizlarmi, xullas hamma narsa bor. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. И avvalgindi shu hozir bir chaynak olaman yokida bir посуда olaman deb Urganch Xiva borib yurmaysizlar, o'zlarimizda chiqishimiz bor, do'stlar. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. Gap Behruz mandan ko'rsatadi. Bonimizga keladigan bo'lsak, shu farzandlaringizga kechga azob beradi, bilaman. Manimcha ko'p farzandlar. Bizlarimiz ham shunday bormiz, yoshligimizni alashtirmaysizlar. Bu yerda o'sib ekanman, do'stlar. To'g'rimi, Behruz? Yana do'stlar, bu yerda farzandlaringiz uchun o'yinchoqlar, to'p deysizlarmi, miltiq deysizlarmi, endi miltiq tavsiya etmayman. Bu yerda yana mashina, xudo xohlasa. И chakka chukkalar ham bor, Behruz? Chakka chukkalar ham ko'rsatamiz. Bu yerda shirinliklar. Konfet demak. Bu yerda yana turli-madurli chakka chukkalar, do'stlar. И bu yerda ananaslar ham bor ekan, har xil mevalar ham bor. Ya Behruz mandan ko'rsatadi. Bu yerimizda pechenya, bonimizdan shunday vaflilar, xudo xohlasa. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. И hot lunch, makaron, hamma narsa bor. Endi bu narsani farzandlaringiz uchun. Bu yerimizda yana har xil choylar ham bor, do'stlar. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Bangi akalarimiz, opalarimiz oladi-ku. Qishda yetadi-ku. Yana bu yerda молоко deysizmi, choco krem deysizmi, bu yerimizda ham тушёнка, nima deydi, kilka deymi, hamma narsa bor. Ketchup, mayonez, vonimiz ham bor. Yana bexus, von ham ko'rsatib beradi. Yana. Do'stlar, hamma narsa bor. Aytdim-ku, shu mendan boshqa hamma narsa bor. Endi men ham keldim, men ham olay deb edi. Sizlarga kayfiyat uchun aytibman, do'stlar, aralashtirmaysizlar. Bu yerda yana Dorital yog'lari, bizlarimiz ham shu palovni ko'pincha Doritaldan pishiramiz. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Narxlari ham bu yerda yozilmagan ekan, lekin manimcha arzon deb o'ylayman. Eng arzon yer shu Yulduz supermarket. To'g'rimi, Behruz? Shu Behruz belgisi like bosib qo'yasiz. И kanalimiz rivoji uchun ham, do'stlar. Instagram и profillarni chiqarib beraman ekranda, bemalol obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar. Bizlardan ko'rsatib berish. Videomiz cho'zilib ketmasin, pastki tarafdan ham ko'rsatish kerak. Banimizda chipslar ham bor ekan, do'stlar. Ostan chiqib ketaveramiz. Behruz yana bu yerimizda sovuqlar ham bor, do'stlar. Ko'raverasizlar. Shu ming marta eshitgandan bir marta kelib ko'raverasizlar. Ey, gunoh botdi-ku, Behruz. O'chirmadingmi kamerani? Ey, past tarafdan ham ko'rsatadi. Shu mana telefonga ham syomkadaman-ku, og'a. Aralashtirma. Yana do'stlar, bu pastki tarafi shot bo'ladi. Yana. Yana kelasizlar, o'ngga ketasizlar. Yomon emas, Behruz. Bismillah. Bu yerimizda shu qishda kurtka deysizlarmi, nima deysizlar? Issiq kiyimlar ham bor. Ya Behruz, mana bu ko'rsatadi. Yana bu yerda qishda bemalol kiyaman desangizlar, cho'tki issiqqina barakatga ko'rsatib Behruz. Voy, yomon emas ekan lekin. Issiqqina. Ya. Bu yerimizda challar ham bor, do'stlar. Va jemper deysizlarmi? Har xil turdagilari. Kelib ko'raverasizlar. Men endi u daraja narsaga tushunibman, jempira. Shu men alohida narsam shu bu yerda dvoyka bo'ladi, ko'rish oladi. Ko'raverasizlar bu yerda sapokmadi? To'g'ri aytdimmi? Sapok yana bemalol opalaringizga, onalaringizga подарка etsangiz bo'ladi. Yana. Ya shuni adashtirdim o'xshaydi. Voy. Adanamadimi ya? Ha, polzamok, do'stlar. Men shuni dvoyka deyapman. Dvoyka kechga bilmasam agar biz постоянно kiyaman-ku. Ya aldadim narsa. Bilmayapsanmi, aldading. Bu yerimizda yana akalaringizga bemalol подарка etsangiz bo'ladi. Endi men o'zim kiyinman deyapman. Ya. Bu yerimizda moyka qopak bor, do'stlar. Ya. Narxlari yozilib turibdi ya. Nima deydi? 130 ming so'm. Yarashdim. Allam oling. Ya do'stlar. Yana arasida bu yerimizdan kurtkalar bor, dulli-madulli. И eng zo'r yerdan keldik manimcha, eng qiziq yerdan qaranglar. Oyog'im issiq yuribdi deysizlarmi? Kelishadi, do'stlar. Farzandlaringizni aytganda bemalol boshdan oyoq kiyintirib ketsangiz bo'ladi. Shu aytaman-ku, avvalgi Urganchga, Xiva borib yurmaysizlar, bu o'zlarimizni chiqirchi sitimizda ochilgan Yulduz supermarket bo'ladi, do'stlar. Kelasizda, yana men ko'pincha shuni oladi edim. Turk bozoriga borib yurdim bundan bir 3-4 oy burun. Hozir endi era manimcha ehtiyoj qolmadi. Kelasizlar, ko'rasizlar, narxini ko'rasizlar. Bu yerga manimcha kelgandan keyin manimcha sotib olmaycha ketib qolmaydi, do'stlar. Ya. Ular qonun qiladilar, ey. Yomon-ku. Ikki Behruz yoki nima deydi, do'stlar? Ya. Bu narsa. Nima bu, ey? Yetadi-ku. Ertaga ikkita tamom yaxshi. Olib qo'yma. Kelsa. Sport uylar ham bor ekan, do'stlar, narxlari ham yozilib turibdi, bemalol ko'rib xarid qilsangiz bo'ladi. Yaqinda qarab ukam olib berdik o'shandan, do'stlar, shundan. Ovozim bo'g'ilib turibdi, hali yaxshi bo'lmadim, do'stlar. Shundan majbur endi xalqimiz yangiliklarni so'rayveradi, yana men chiqarib turibman, do'stlar. Kuri uy uy bo'lib ketmasin, shunday bir Yulduz supermarketdagi yangiliklarni ham chiqarali. Bu yerimizda yana jajji farishtalaringiz uchun, qishda issiq yuradi deganlaringiz uchun, nima deydi, kiyimlar, kiyim kechaklar. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi, do'stlar. Ko'rasiz, narxi ham yomon emas. Bizlarni ko'rsatish. Assalomu alaykum. Barımızda ham shunday narsalar bor. Barimizda onalarimiz uchun, nima deydi, tovarlar, shunday narsalar bor ekan. Videomiz shu manfaatli bo'lgan bo'lsa, sizlardan shu like, комментария, подписка и oryan tarafdagi подписка lar ham ko'rsatadi. Yasa behruz. Shu o'tmadik, ya shu bor. Qaysilardan chiqadi? Yangi uylar og'a. Necha подписчики bor bo'ladi? 1000 hozircha. O. Ko'paytiraman og'a, siz like bossangiz bo'ladi axir. Bo'ldi, bo'ldi. Kutaman lekin og'a. Bo'ldi. Bo'ldi, yozing og'a. Videoni ertaga qo'yamiz, ko'ring. Yana og'a, подписчик larimiz, xudo xohlasa toza deymiz, nima deymiz. Bu yerda yana opalarimiz uchun pantullar, kurtkalar, har xillari bor do'stlar. Bemalol kelib, endi menimcha ulug'lan bola bo'ldik do'stlar. Zo'rali eng yaxshi belgilab ikki zo'r olib, opamizga подарка etsangiz bo'ladi do'stlar. Fursat bo'lishlaridan ko'rsangiz. Endi undan ortiq quvonch yo'q-ku. Do'stlar, ko'rasiz. Bu yerimizda mana do'stlar, endi men xotinlar narsasini bilinmay, endi Allohni endi ko'rasiz. Bu yerda shunday narsalar bor. Bir ko'p do'stlar, endi men aytsam gap ko'p, ko'rasiz. Bu yerdan tovarlar turli-madurli. Bu yerdan mana yaqindagina opam ishini oldim men, manimcha. Bundanmidi? Ular ishining birisini oldilar. Kelar behruz. Yomon emas do'stlar, qo'llangancha tushuntirdim. Shu tushunmagan ma'lumotlaringiz bo'lsa, kelib ko'rishdan boshqa iloji yo'q. To'g'rimi Behruz? Men Isapron ish videodan necha marta Behruz dedim men, bilasanmi? 10-15 marta. 10-15 marta aytdim, ha. Молодец. Like bosib qo'yinglar. Do'stlar. Videomiz manfaatli bo'lsa, sizlardan shu so'ragan narsamiz yana bir marta like, подписка, комментария. Asa hammaga rahmat. Bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, o'zlarimizda chiqishimizdagi Yulduz supermarket birinchi ochildi bu do'stlar. Yomon emas, ishlardan rivoj. Bundan keyingi, xudo xohlasa rastalardan kengaytirishlaringizdan so'rab qolaman Behruz. Ishlar omad, xudo xohlasa. Asa hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar do'stlar.